1966 yılının 26 aprel tongida Toshkent ahli qo'rqinchdan uyg'onib ketdi. Atrofni vahimali ovozlar egallab oldi. Uylar vayronaga aylandi. Odamlar vahimaga tushib yiqilayotgan, devorlari yorilib ketayotgan uylarni tark eta boshladilar. Tong to'liq yorishmasdan Toshkent aholisi sarosima ichra ko'chalarga yugurib chiqdi. Haqiqatan ham yuqori balli yer qimirlagan edi. Oradan ko'p vaqt o'tmasdan O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasi birinchi kotibi Sharof Rashidov boshchiligida hukumat rahbariyati vaziyatdan ogoh bo'lib, zilzila sodir bo'lgan joylarga yetib kelishdi. Vaziyat haqiqatan ham ayanchli va og'ir edi. O'sha paytdagi rasmiy ma'lumotga ko'ra 8 kishi halok bo'lgan, 200 kishi jarohatlangan, 300 mingdan ortiq aholi uy-joyidan ajralgani ma'lum bo'ldi. Darhol Moskvaga KPSS Markaziy Qo'mitasi bosh kotibi Leonid Brejnevga xabar berildi. Zudlik bilan zilzilani bartaraf etish bo'yicha Mirza Mahmud Musaxonov boshchiligida hukumat komissiyasi tuzildi. Shtab boshlig'i etib esa Toshkent shahar ijroiy qo'mitasi raisi Husniddin Asomov tayinlandi. Husniddin Asomov hech qachon hech kimga ovozlarni balandlatib gapirganlarni eshitmaganmiz. Bo'lmasa u odam Oliy kengash deputati bo'lganlar. Husniddin Asomov nihoyatda samimiy, nihoyatda ziyoli, nihoyatda madaniyatli kishi bo'lganlarki, bu odamni muomalasidan o'zi hamma yog'ini to'g'rilab olishga zarurat bo'lardi. Bugun oradan 58 yil o'tib, zilziladan talofat ko'rgan Toshkent shahrini tezroq oyoqqa turg'azish ishlarida faol ishtirok etgan insonlardan biri Husniddin Asomovning hayot yo'li haqida so'z yuritamiz. Biz Husniddin Asomovni 66 yil yaqinlagandan keyin o'sha davrda biz birinchi kursda o'qirdik qurilish fakultetida. Bizani kechiga o'tkazib, kunduz kuni biz bir yil buzish ishlarida ishtirok etdik. O'sha davrdan biz Husniddin Asomovni obyektlarda ko'rib, bu insonga juda havosimiz kelib, qadrlardik, sababi tinim yo'q edi. Mana qayerda bormasak, birinchi planshetga, ikkinchi planshetga, uchinchi planshetga hammasida shu odam juda ko'p vaqtini sarflab, juda katta miqdorda kelgan, ittifoqdan kelgan quruvchilar, Glav Mostroy, Glav Leningradstroy, Glav Kiyevstroy va boshqa respublikadan kelgan quruvchilarni hammasini ish bilan ta'minlash, ularni ishini shakllantirishda rahmatli Husniddin Asomovning xizmatlari juda buyuk. Buni tasavvur qilish qiyin, shuncha joyni bo'shatib, o'shalarni ishini tashkil qilish juda murakkab narsa. Mana shu og'ir paytda Toshkent shahridagi eng og'ir vazifa shu insonni bo'yniga zimmasiga tushgan. Endi bu odam to'g'rilarda gapiradigan bo'lsak, insonga berilgan eng yaxshi xislatlarning hammasi bo'lgan bu odam. Asosan u ajratadigan nimalari o'ta mehribon. Gaplarini cho't kesib gapiradigan odam. Qo'ldan kelsa hammaga yordam qiladigan katta kishiga barobar inson bo'ldi. Husniddin Asomov 1932 yilning 10 noyabr kuni Toshkent shahrida Asom Jalolov xonadonida dunyoga kelgan. Onasi Bashorat aya uy bekasi edi.
1955-yilda O'rta Osiyo Politexnika institutining muhandis quruvchilik yo'nalishi bo'yicha o'qishni bitirgan Husniddin Asomov qurilish tashkilotlarida oddiy proraplikdan ish boshlab, qurilish trestining boshlig'i lavozimigacha ko'tarildi. 1960-yildan partiya yo'nalishlarida turli mas'ul lavozimlarda faoliyat olib bordi. Toshkent shahar ijroiy qo'mitasi qurilish bo'limi va O'zbekiston Kompartiyasi markaziy qo'mitasining qurilish bo'limini boshqardi. Undan keyin KPSS markaziy qo'mitasi O'rta Osiyo bo'limining mas'ul vazifasida ishladi. 1963-yildan poytaxtimiz Toshkent shahar ijroiy qo'mitasi raisi etib tayinlandi. O'shanda u endigina 30 yoshdan o'tgan edi xolos. O'shuna men yaqinroq tanigan joyim, eng yaqin tanigan joyim Toshkent sportkomi rais bo'lganlardan boshlab taniganman. O'sha yerda hurmatlarini, o'kishini, kimliklarini ko'rishib Matsekada ishlaganman, instruktor bo'lib, ish sohasida uchrashib turardik ko'pincha. Tem bo'lib, ular ham qurilish sohasini yaxshi bilarlar, men ham qurilish bo'yicha kurator edim. Ashaq qilib o'sha yerda ko'rishganmiz o'kishi bilan. Ikki og'iz gap gapiradigan bo'lsak, o'ta talabchan odam edilar. O'zlariga ham, qo'l ostidagilarga ham, boshqalarga ham ochiqona gapirardilar. Haqiqatni gapirardilar, shuning uchun hech kim xafa bo'lmasdi. Haftada bir marta qishtab bo'lib turardi Gorspolkom idorasida. Shaxsan o'zlar o'tkazardilar. De o'shanda qurilishda hamma zakatchilar, podrachilar, loyihachilar hamma qatnashardi. U kishi yaxshi tayyorgarchilik ko'rib, u uzoq 12da, derroq 11da tarqab ketardi keyin. Ana shu diktorlik faoliyatim davomida SSR miqyosida deylik, markaziy televideniya va barcha ittifoq televideniyalarining hayotini yoritadigan bittagina jurnal chiqardi. Sovetskaya radio i televideniya degan. Mana shu jurnalga men haqimda material berishi bu yerdan tavsiya qilishibdi O'zbekistondan. Markaziy televideniyadan bir guruh ijodkorlar kelishdi. Endi ular juda katta material tayyorlash niyatida ekan. O'sha jurnalning o'rtasidagi muqovasiga ikki sahifa qilib endi fotoreportajdek qilib, ichida albatta matnlar ham bo'lsa kerakdirki, endi bu bir diktor bahonasida o'zbek televideniyasini faoliyati yoritilishi kerak bo'lgan. Kelishdi-da, keyin ular o'zaro fikrlashishdi-da, bolaniki intering deyishdi. Rasmlarga olgan bo'lishdi, boshqa qilishdi. Shu bilan Markaziy televideniyadan kelgan ijodiy xodimlar bizning raisimiz Qubatli Yoquvich Ibrohim Faldiya borishadi. Siz rostdan bizga o'sha yoritilishi kerak bo'lgan diktorni tavsiya qildingizmi? Ha. U Moskvada ham ko'rsatuvlar olib boradi. Bizni ko'zga ko'ringan diktorimiz degan bo'lsalar kerakdirdi. Kelgan ijodiy xodimlar aytishibdiki, biz tahririyat topshirig'ini bajara olmadik. O qiz yashash sharoiti bizni loyihamizga to'g'ri kelmadi. Ana shunda Ubaydli Yoqubovich Husniddin Asomovich oldiga borgan ekanlar. Shahar ijroiya komitetini raisini oldiga borib, bizni diktorimiz haqida shunaqa bir material tayyorlanayotgandi. Uyini sharoiti to'g'ri kelmagan uchun biz ozgina uyalib qoldik. Shunga uy berish masalasi qanaqa bo'ladi? Shunda Husniddin Asomovich faqat bitta diktor elagami deb mana shunda bir donolik qilib yana kimidir tavsiya qilsangiz, u taklifingizni ham o'rganib ko'ramiz degan ekanlar. Ana shunda Obadli Yoqubovich Galina Melnikovani ham tavsiya qiladi. Mana shunda Darxondan ikkalamizga uch xonali kvartira berildi. Husniddin Asomov tashabbuskor va shijoatli rahbar sifatida ko'zga tashlana boshladi. U o'z bilim va tajribasini poytaxtimiz Toshkent shahrining obodonchiligi yo'lida sarfladi. Aholining o'sib borayotgan talab va ehtiyojlaridan kelib chiqib, faoliyat olib borishga kirishdi. Bu borada o'z ustida tinimsiz ishladi. Boshqaruv faoliyatini yanada takomillashtirish ustida izlandi. Sizning otamiz
judayam samimiy inson edilar. Men bilan judayam samimiy edilar. Kuyov demas edilar, o'g'lim derdilar. Shu o'zlarining gaplari ham bor edi. Mahalladan o'tsa, shu ko'changa qarab salom beraman derdilar. Kelganimizda ham shu to'rga o'tkazishga harakat qilardilar. Shu judayam samimiy inson edilar. Menga ham aytardilar, "Bu o'g'lim, agar seni oldinga ishxonangga odam kelsa, yo'q, ko'cha mahallada qanaqa ishing bo'lgan taqdirda ham o'shani odamni gapirib suhbatini samimiy eshitgan. Keyin o'zingni gapirib bo'lgandan keyin gapir ham bo'lmagan, bir boshqa joylarga e'tibor qilmagan. Agar boshqa joyga e'tibor bersang, u odamda ham seni to'g'ringda boshqacha fikr bo'lib qoladi. Gapirayotgan gaplarini ham bir tushuntirib bera olmaydi senga" deb gapirdi. Shu gaplari juda ham menga esimdan qolgan, ko'p eslayman shu narsani. Ish faoliyatimda ham shu narsa menga tez az qotdi. 1966-yilgi Toshkent zilzilasi katta vayronagarchiliklarga sabab bo'ldi. To'g'ri, Sovet Ittifoqi respublikalaridan ommaviy yordam ko'rsatildi. Sovetlarning bosh rahbari Brejnev, Vazirlar kengashi raisi Kosygin o'zlari kelib, vaziyatni ko'rdi. Ko'plab quruvchilar va mutaxassislarni Toshkent qurilishiga jalb qildi. Turli respublikalardan qurilish materiallari, texnikalar yuborildi. Eng asosiysi, O'zbekiston xalqining o'zi zilziladan jabr ko'rgan Toshkent aholisiga beg'araz yordam ko'rsatdi. O'sha paytda Toshkent shahar ijroiy qo'mitasi raisi bo'lib ishlayotgan Husniddin Asomov tabiiy ofatdan jabr ko'rganlar uchun har tomonlama yordam ko'rsatish, uysiz qolgan aholini vaqtinchalik chodirlarga ko'chirish va zilziladan shikastlanmagan tashkilotlarga joylashtirish, ularni oziq-ovqat, kiyim-kechak bilan ta'minlash ishlariga bosh-qosh bo'ldi. Ayniqsa, qo'rquv va vahimaga tushgan, ruhan toliqqan odamlarning ko'nglini ko'tarish zarurligini sezgan Husniddin Asomov tuni kun ishladi, ularning yonida bo'ldi. Yer qimillagandan keyin har kuni shtab bo'ladigan bo'ldi. Chunki Sovet hukumatini butun hamma respublikalardan O'zbekistonga o'xshagan yordamga kelgan quruvchilar. O'zini ishchisi bilan kelgan, o'zini kiradi bilan kelgan, o'zini transporti bilan kelgan, o'zini materiallar bilan kelgan, o'zini konstruksiyasi bilan kelgan, o'zlar loyiha qilishgan. Qaysi respublikada nima masala hal bo'lmadi? Kimda qanaqa savol bor biz respublikamizga? Qurilish bo'yicha, loyiha bo'yicha, boshqalar bo'yicha. Shularni hammasini o'tirib, hal qiladiganini o'sha kuni hal qilardilar, hal qilmaydiganini ertasiga. Kun davomida o'sha zadaniya berib, o'sha hammasi hal qilinardi. Ana shunday qattiqqo'llik bilan, odillik bilan, olijanoblik bilan, birovni qo'yini og'ritmasdan, birovni xafa qilmasdan ishlagan odamlar. Vaqt o'tib, men Toshkentga hokim bo'lib ishga o'tdim. Undan keyin bu vazifalar hammasi meni zimmamga tushganda, men yana sezdim bu odamga qanchalik murakkab bo'lganini. Bitta bir es shaharni buzish uchun, mingta oilani ko'chirish uchun qancha vaqtimiz ketdi. O'shanda yana bir marta, agar eslaydigan bo'lsak, bu odam Toshkentni markazlik qilgan ishlari hammasi. Yana bir so'z aytishim kerak, ana shu qanchalik yer murakkab ko'chirish, uy-joylarni ko'chirish bilan bog'liq bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha davrda mana shu Abdulla Qodiriy prospektini mana shu kengligida uzoq muddatda o'ylab tashlab ketganligi, hali-hali har shu ko'chadan o'tsam, bularni eslayman. Rahmatli arxitektorimiz Bahri Sobirahim bilan bular Husniddin Asomovich kelganligi shuni taklif qilib olib chiqishgan. Yuqoriga bu loyiha tasdiqlangan. Mana shuncha vaqt o'tgandan keyin aytaylik hali ham bir ko'chani ajoyibligi, kengligi, qulayligi saqlanib qolganligi. Bu bilan aytmoqchiman, bu inson ajoyib quruvchi edilar. Juda katta fikrga, matonatga, kuchi g'ayratga ega bo'lgan odam tinim bilmasdilar. Joylar jannatda bo'lsin, Alloh rahmat qilgan bo'lsin. Ko'chalarda o'rnatilgan chodirlarda yashayotgan odamlar huzuriga borib, ularga birinchi navbatda nimalar zarur ekanligini bilgach, muammoni hal etish uchun hukumat rahbarlariga yetkazar edi. Tovon puli olgach, o'zlari uy qurmoqchi bo'lganlarga yer ajratish bo'yicha tezroq qarorlar chiqarib, ularni ishga kirishlarini ta'minlash ham Husniddin Asomovning zimmasida edi.
yer qimirlash davrini eslayman demadi. Bizga buzishda ishtirok etganmiz. Endi shu odamni o'sha yerda mana men do'stlarim birga o'qigan kursdoshlarim ham ko'rib hayron qolishadi. Bu men tog'amlar kelganda borib ko'rib salomlashib. Endi kattaga ham kichkiraga ham turpoy kayni orasida yurib ularni tekshirib qarab ehtiyot bo'llaring bolalarim. Shunaqa munosabatda bo'ladilar. Bularni yori do'stlar oshnalar juda ham ko'p. Hamma yaxshi fikr bilan eslaydi bu odam. Ishxonadami, ko'chadami, mahalla ko'ydami? Kattaga katta kichkiraga masalan men bir lavozimli odam emas deb aytmasdim-da. Xoksor odamlar bor shu undan ko'proq mehr berib oqibat qiladi shular. Xolasiz xolamasiz dunyoda shunaqangi shov-shov bo'ldiki, Toshkentda yer yutdi. Toshkentda umuman hayot yo'q degan fikr bo'ldi de. Ana o'sha paytlarda Husnan Shamich shahar ijroiya qo'mitasining raisi edi. Asad Lashrapovich shahar partiya komitetining birinchi kotibi, Mirza Mahmudovich Musoxonov oblast partiya komitetining birinchi kotibi. Tabii o nihoyatda tez qurilishi kerak. Ana shunda butun dunyoga endi O'zbekiston Toshkentda yer yutdi degandan keyin yana markaziy televideniye ko'rsatuv qilgani keladi. Endi biz dunyoga aytishimiz kerakki, yo Toshkentni yer yutgani yo'q. Hayot davom etyapti. Etayotganda ham, davom etayotganda ham bir marolmida davom etyapti. Jonaqa katta talofat ham ko'rilgani yo'q degan narsani ko'rsatish uchun Moskvadan osha Yuri Fokin boshchiligida ijodiy guruh keladi. Mana shunda yangi bitgan, yangi qurilgan markaziy universal markazini tomiga kamera o'rnatilgan. Yuri Fokin rus tilida, men o'zbek tilida, keyin ikkalamiz rus tilida nimaga bu nuqta tanlandi? Nimaga osha aynan markaziy universal magazini toma tanlandi? Chunki u bunday pastga qarasangiz Toshkent mehmonxonasi ko'rinardi. Keyin Navoiy teatri. Navoiy teatrini favoralari ishlab turibdi. Turli millatda kiyimlarini kiygan, chiqib osha hammalari o'ynagan, kulgan, yaxshi kayfiyatda kirib chiqib yurganlar hammasi ko'rinib turgan. Mana shu bir soatlik ko'rsatuv qilinib, intervyuga berildiki, Toshkentda yer yutgani yo'q. Hayot davom etyapti. Mana shu mazmundagi ko'rsatuvni tayyorlash albatta kimning zimmasiga tushadi? Shahar ijroiya qo'mitasiga. Husnan Asomich juda katta ishlarni boshqardilar. 1966-yil quruvchilar 300 mingdan ortiq toshkentliklar uchun uy-joy barpo etishdi. 1968-yilga kelib Toshkent deyarli qayta qurilib bitkazildi. Shaharda butun boshli yangi mavzelar qad rostladi. Maktablar, madaniy maishiy va ma'muriy binolar barpo etildi. Bu ishlarni har tomonlama va sifatli amalga oshirilishida quruvchilar va fidoyi rahbarlar qatorida Toshkent shahar ijroiy qo'mitasi raisi Husniddin Asomovning ham alohida xizmati bor. Men ham qurilish tashkilotlaridan chiqqanman, shahar ijroiy qo'mitasiga qurilish bo'yicha o'rinbosar bo'lib ishga kelganimda 20 yilligini nishonlab o'sha quruvchilar hammasi yig'ilishdi Toshkentda. Rahmatli Husnaga bilan birgalikda o'sha yerda ko'rishdik. O'sha kelgan quruvchilar hammaligi bu inson to'g'risida juda shu ajoyib chiroyli yaxshi fikrlarni aytishdi. 1972-yilda salomatligida jiddiy o'zgarishlar sezgan Husniddin Asomov Toshkent shahar ijroiy qo'mitasi raisi lavozimidan Toshkent mintaqaviy ilmiy tadqiqot va loyihalash instituti direktori vazifasiga o'tkazildi. Bu kishi rahbar bo'lib kelgan bo'lsa-da, ilmiy tekshirish institutining o'zini
şart şəraiti vardı. Şularını hesab qoyub, o kişi birinci 3 il içində fənn nomzodligini himoya qildilar. Bu kişi həm alim, mən üçün həm alim, həm rəhbər, həm ustoz, həm murabbiy edilər. Bu kişi 20 il davomida ingiz kollektivi 100-dən artıq ailəsinə uy joyunu təminləməyə yardım edənlər. Yəni şunçalik qızıqış olmayan adamların həyatı buna o şey hayatını yaşlanışka, yaşa şəraitini yaşlanışka yüzü katta yardım verirken. Samıç başqargan Loyiha instituti Markaziy Osiyoda yagona edi. Ular yangi-yangi loyihalarni kashf etishardi, yangi-yangi loyihalarni tavsiya qila boshlashdi. Ana shunda Husna Samıç qo'ng'iroq qildilarki, Nasibaxon Ismoilovna bizga SSR qurilish vaziri kelyapti. Boris Nikolayevich Yeltsin dedilar. U paytda Boris Yeltsin, SSSR qurilish vaziri O'zbekistonga o'sha loyiha institutini faoliyatini o'rgangani keldi. Mana menda o'sha suhbatlarda ishtirok etdim. Ancha-muncha loyihalar ko'rsatildi. Boris Yeltsin juda qiziqish bilan ko'rdi. Natijada endi chiqib ketayotganda Husna Samochga bu raykomni tanishtirdilar endi. Biz raykom sekretari deb chiqib ketayotganda raykomlar sekretari quruvchimi debdilar Boris Nikolayevich. Husna Samoch yo'q, u diktor debdilar. Hayron bo'lib, diktor ham partiya xodim bo'ladimi? Diktor raykom sekretarimi? Sam ajablandi. A jurnalist demoqchisiz-da Husna Samoch dedim. Demoqchimanki, SSSR qurilish vazirini O'zbekistonga kelib, bir loyiha institutini faoliyati bilan tanishishi, uning tajribasini o'rganishi, balki zarurat bo'lsa o'shani qo'llash ham kerak bo'ldimi? Lekin nimagadir shu Boris Yeltsinni O'zbekistonga, Toshkentga, mana shu Husniddin Asomov rahbarlik qilayotgan loyiha institutiga kelib o'rganib ketganligi haqida bir og'iz matn yoki bo'lmasa material berilmadi. Na matbuotda, na boshqa ommaviy axborot vositalarida. Husniddin Asomov loyihalash instituti direktori vazifasiga o'tgandan keyin birgina Toshkent shahrida emas, balki respublika miqyosida barpo etilayotgan qurilish loyihalash ishlarining sifati, mustahkamligi borasida samarali faoliyat olib bordi. Shu kichkina institutni deyarli ikki barobar katta bo'lishiga, yangi laboratoriyalarni qurishiga, O'rta Osiyoda juda unikal katta imoratlarni sinov qiladigan, zilzila bardoshlikka sinov qiladigan stendlarni yaratilishi institutni juda rivojiga katta hissa qo'shdi. Ko'pchilik bilmasligi mumkin, lekin yer yuzida zilzila bardosh mintaqalar ko'p, zilzila yer qimirlashi mintaqalari ko'p. Toshkent ham shuning qatoriga kiradi. Mana shu Toshkent shahrida katta panelli 16 etajli uyni qurilishi bu jahon qurilish praktikasida noyob hodisa bo'ldi. Mana shu uyni barpo qilinishiga ham ana shu yaratilgan baza juda katta rol o'ynadi. U uyni qurib ishga topshirishdan oldin shu uyni kichkina modeli institut hududida qurilib zilzila bardoshlikka tekshirilib, undan qurilish maydonida bo'y barpo qilindi. Man mana shu 20 yil ichida eng shoh nuqtasiga chiqqan bir ilmiy tajribani aytyapman. Husniddin Asomov ishda o'ta fidoyi, vatanparvar va o'z qo'l ostidagi xodimlariga mehribon bo'lish barobarida
o'zining oilasiga, farzandlariga ham alohida g'amxo'rlik qilgan inson edi. Shuning uchun ham bugungi kunda u kishining farzandlari, nabira va qarindoshlari ota sifatida, qarindosh sifatida Husniddin Asomovning bebaho fazilatlarini alohida hurmat va ehtirom bilan tilga oldilar. Adamlar endi qattiqqo'l bo'lganlar, juda ham qattiqqo'l bo'lganlar bilan mehrli, anaqa to'g'ri xalq ekanlar. Onam ham hech ham gap qaytarmaganlar, to'g'ri xalq qilib, ham o'zi to'g'ri niyatda nima tarbiyalashgan. Bizga faqat kamtar bo'linglar deganlar. Yosh kattaga ham, kichigiga ham, boyga ham, kambag'alga ham hammaga bir xilda muomalada bo'linglar. O'zlari chunki odam shunaqa bo'lganlar. Onam ham. Daryo onamni hozirgacha mana qayin bo'ylar rosa hurmat qilishadi. Barbar insan bu günler.